Hammaga salom, sizlar bilan Javlon Minecraft. Bugungi videoda tovuq hayoti bo'ladi. Nimaga tovuq deyishingiz mumkin, lekin bilmadim. Prosta tovuq. Birinchi bo'lib tovuqqa aylanib olaman. Bilardim ikkita joni borligini. Mana tovuq bo'ldim. Bu kerakmas endi. Mana bu yoqqa boraylikchi, daraxt bor ekan. Qishloqcha. Yaxshi spawn ekan. Birinchi bo'lib daraxtni chopib olaman. Advan chorga o'tib qopti. Mana bu tovuqni qaranglar, neger. Mana men hayotda ham neger emasman, shunga ucholyapti. Tovuq ucholmaydi-ku. Ucholyapti. Bu menga juda ham zo'r foyda beradi. Bo'ldi. Tush. Sumrat olaman. Men moblarga aylanganimda ovqat kerak bo'lmayapti, shunga ovqat kerak emas menga. Tepaga qarab, sakrashni bosib tursam uchar ekan. Boshqa tovuqlar qila olmaydigan ishni bajaryapman. Qo'ziqorin qayoqdan kelib qoldi? Mana buni solsa bo'ldi. Ovqat kerak emas. Lekin menga temir kerak. Bitta taxtadan tapor yasab olaman. Keyin temir bir 5 tacha bersa yaxshi bo'lardi. Tapor dedim. Mana tovuqning dushmani faqatgina tulki. Endi golem ham. Chunki men uni urdim. Taporim sinib qolmasa bo'ldi, buni urgunimcha. Deyarli sinay deb qoldi. Golem emas, taporimni aytyapman. Sakrab urish tovuqda bo'lmayapti. Sekin tushganiga. Yangisini yasab olaman. Mendan nima ketdi? Faqat tayoqcham va taxtam ketdi. Qo'lda urgandan yaxshiroq. Taxta baribir ham kerak bo'ladi, shunga olaman. 3 ta berdi. 2 ta gulni o'rniga temir bersa bo'lardi-ku. Qo'ylarni chopib o'tirmasdan bitta uydan kravat olaman.
va uchdim. Uy, uy. Bu yerda kon bor ekan. Konlar ham endi xavfsiz desam bo'ladi. Temirdan kirka sog'alaman va bitta yog'ochlik qilicham. Har ehtimolga qarshi qilicham yasab qo'ydim. Ana bu yerga o'tib ko'mir qaziyman. Va ozgina tosh ham olsam yaxshi bo'ladi. Ko'mirni biror bir rudani eritishga ishlataman va falker yasashga ishlatsam bo'ladi. Ovqat mob holimda kerak bo'lmaydi. Mobga aylanganimda mana bu ovqat shkalachalarni ko'rinmas qilib qo'ysam bo'lardi, lekin zumrad! Zumradni rudasi kam uchraydi Minecraftda. Men omadli bo'laman-da. Toshlik qilich, taxta kerak dedim-ku mana. Kerak. Bularni ham pishirib yuboraman qachondir. Sekin tushadi. Yaxshi tomoni va blok qo'yib, yana bitta zumrad. Omadliman. Ko'rganingizdek, bilganingizdek, siqilganingizdek. Bu tovuq bitta bloklik joyga sig'adi. Boshqa mobda ishlatganni-ku bitta blokdan sig'ish. Masalan, Endermit hayotini ko'rganlar biladi. Endermitga aylanganimda sig'gandim. Yaxshi, temir ko'p ekan. Boshqa qolmadi. Ana yana temir. Omadli spawn bo'ldi, lekin hech kim hech narsa ko'rmadi. Mana bu yerda oldin tovuq yurgan ekan, o'shani tuxumini topib oldim. Hayyaram. Temirimni olib bo'ldi, olib qo'ydim temirimni. Lapis lazuritni nimaga oldingiz deyishingiz mumkin, demasligingiz ham mumkin. Deydiganlar prostaga oldim redstone'ni. Mana yana temir. Mashetga qo'yib, uchib chiqaman. Bu eng zo'r tomon, tovuqning eng zo'r tomon uchishi ekanda, lekin boshqa tovuqlar ucha olmaydi. Chunki boshqa tovuqlar neger edi. Va boshqa moblar ham tegmaydi. Qorni ham ochib qolmaydi. Olmos topsam, undan ham omadli bola bo'lib ketaman. Lekin olmos ko'rmadim.
pastda temir ko'rdim. Nimagadir mana shu morp modda o'ynayotganimda ko'pincha adventurga o't qolyapti. Moblar blok sindira olmaganiga qilyaptimi bilmadim. Ko'p adventurga o't qolyapti. Bir tupik ekan. Chiqqan teshigim qani? Ha, mana bo'ldi, chiqdim. Temirim 25 ta bo'lib ketibdi. Mana yana temir. Lekin bitta yomon tomoni bor ekan, tovuqni tuxum qo'yapti. Voy ko'rganingizdek elementarimda tuxum paydo bo'lib qoldi. Boshqa yo'q. Menimcha chiqish vaqti ham bo'ldi-yu. Qayoqda edi chiqish? Mana bu temirlarni ham olaman-da. Chiqaman. Buncha temir nima kerak menga? Chiqish eshigini topolmayapman. Eshikmas, teshigini. Eshikdan kirib kelmadim-ku. Ha, bo'ldi, topdim mana. Mana shu yoqmidi? Yo'q, bu yoq tupik. Menga boshqa temir kerakmas. Topdim chiqishni. U yana emeroq. Zumrad. Omadli bo'laman-da. Kecham bo'pti. Bitta uxlab olaman. Qirq beshta temir bo'lib ketibdi. Ko'mirdan ko'proq olay. Temirlarimni pishirib bo'lganimdan keyin videoni boshlayman. Video cho'zilib ketmasin deyapman-da. Короче, temirlarim pishgandan keyin o'zimni ham pishirib olib, videoni boshlayman.
mana temirlarim pishdi, hammasiga bron yasadim. Mana bularni kuta olmadim. Sabrim yetmadi, shunga oldim. Hamma narsani temirdan qilib oldim va o'zimni pishiraman degandim-ku, o'zimni pishirishga ko'zim qiymay bitta tovuqni pishirib yubordim. Qotil. Mana uni patiyam bor edi. Bu jo'jachani nimaga olib yuribsiz deyishingiz mumkin. Bu jo'jachada. Prosta olib yuribman. Tuxum topib olgandim. Shuni bitta otdim. Jo'jacha chiqdi. Shunga olib yuribman. Ota-onasini o'ldirib tashlab, ota-onasini pishirib yuborib, bolasini olib yuribsan deb o'ylashingiz mumkin. Lekin men uni ota-onasini o'ldirmaganman. Chunki men uni otasiman. deb hazillashamanda bu tovuqchani topib oldim. Ipni qayerdan oldingiz deyishingiz mumkin. Ana bu yerda lamalarini olib yuradigan sotuvchini topib oldim va ipni qarzga oldim. Seni lavada cho'miltiraman bu yoqqa. Qotilligim tutib qolyapti. O'ldirib qo'ymasam bo'ldi, lavaga tushirishdan oldin. Aytdim-ku, o'ldirib qo'ymasam bo'ldi deb. Mana bu yoqda pishgan somon bor ekan. Hammasini olmayman men. Bitta dona olaman. Uni ham yeyishga emas. Ulgurdim. Bu nimagadir? Yana advent o'tib qopti. Yo'q. Bekor qildim. Mana bu bolachaga bersam ham bo'lardi-ku. Yur. Sen omadli ekansan. Ikkovinglar ham yurasizlarmi? Bo'pti, barakalla. deb ularni olib yuribman. Urib oborib bo'lmayapti. Arqonni olib olsam, jo'jacha yo'qolib qoladi. Yur. Lavaga tush. Aqlli ekan, tushmayapti. Bo'ldi. Qotillik qilindi. Men uni o'ldirmadim. Ko'rdinglar? O'zi lavaga tushib ketdi mana. Men hech nima qilmadim. Mana dalillarni ham yo'qotdim. Va endi men uchaman deb uchib ketaveraman. Jo'jacha ham orqamdan uchayapti. Kim aytdi tovuqlar ucha olmaydi deb. Videoni shu joyigacha ko'rgan bo'lsangiz like bosing, obuna bo'ling. Video tugadi.